Kontrda zombi rejim uchun yangi joy. Kesli. Kesli bosamiz, rejim zombiga qo'yiladi va boshlaymiz. Mana shu joydan o'tib, yurgizamiz jigarlar. Mana shu binora, minorani orq tomonini burchakdan chiqib ketsa bo'ladi jigarlar. Yaqinlashtirib. Hozir yaqinlashtiramiz, sakratamiz. O'xshamadi. Yana biroz sakraymiz, o'tiramiz jigarlar. Mana do'stlar chiqib oldi. Endi bemalol mana shu yerda chiqib olsa bo'ladi jigarlar. Biz kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib, bizni kuzatishni to'xtamang jigarlar.